Mana bog'dan chiqib sekin o'zimiz dachamizga tushib ketyapmiz. Yo'llar mana. Sekin ketyapmiz. Yo'l o'ta tor. O'ta tor ekan. Ozgina cholishib o'tib ketishyapti. O'zimiz dachamizdan bir 6 kilometr piyoda chiqdik. Hatto piyoda yurish uchun qoraylanadi deb. Yana qaytib tushib ketyapmiz. Yo'l yo'lakay dachalarni ko'rib, yo'l mo'minlarini qo'yib ketsak ham bo'lardi. Mana dacha. Bu yerda tushib ketyapmiz mana. Mana oshxonalar hammasi shu yerda. Ha, jiydalar bor, jiydalar. Mana shu ko'plarga o'xshaysan, jiydani oldiga. Ko'plar jiydani oldiga. Akalar shu yerdan Dublindan chiqsa muammo ekan. Agar bu yoqqa keladigan bo'lsanglar, mashinalar iloji boricha texnik holatini a'lo qilib kelinglar. Gazni tortmaydi mashina. 92-95 benzindan aralashtirib ketasizlar. To'g'risi biz bular biz dachamiz oldi. O'zimiz parkingda Kazinka peredot hidi kelib ketdi. To'xtatdik mashinani. Iloji yo'q. Ashka to'xtatdik. Kobaltlar ketaveradi. Kobaltlar ketaveradi ekan. Mana yana sizlarga nima qiziq, shularni kommentariyaga yozsanglar. Yana ham videoda olamiz. Dachalar. Endi yangimizda. Mana mana qilib labolar odam tashiydi. Mana odam tashiydi mana. Mana odamlar tashiydi mana. 5 puldan javob laboni odam tashishi. 20 ming. Bir dona chigami? Oh. Oborib olib keladi. Ha, oborib olib kelish 20 mingmi? Chiqib 10 mingmi? 10 ming so'm. Mana. Mana akalar. Mana labolar rosa ish qilar ekan bu yerda. Mana aytdim, yo'llar tor, mana qichiga yo'lsan. Bak, xudo xohlasa bir oylik chazordi, xudo xohlasa bir yildan yaxshi mashina mana shu yoqqa kelaman. Bu salkam 4 minutdan yuribmiz. U yoqdan tushishimiz 4 minut 5 minut oldin tushganmiz. O'psi 9 vaqt yuribmiz. Sonra bir oylik chazor. Mana shu mashinalarni chiqsanglar zo'r mashina. Bemalol tortadi. Tog'lar. Havosi o'ta toza. Kelish maslahat beraman. Dachalar, odamlar to'g'ri. Yo'q. Mana. Otasi ekan. So'rlar bor ekan. Blogerlik qilyapsan? Ha, ketyapti. Hozir aytdim, qancha yetib borishimizni hisoblab o'tiribmiz. 5 bu yoqdan yurdik, 5 minut video ketyapti. Hali qancha yetib boramiz ekan. Kommentariya yozinglarchi, qancha yetib boramiz. Mana sizlarga aytib dachalar va nomerlari tepa tekinga. Yo'q, nomeriga telefon qila olasa, gaplasha olasiz, skrinshot qilib. Anaqa mashinadan yurar ekan. Ya undaqa gaplar gapirishmi? Senlar yarashmaydi unaqa gaplar. Dachalar mana. Mana zo'r joylar ekan. Mana Rayhon. Yo'l to'sib qoladi. Mana bo'linib ketib qoldi. 911 tushadi. Mana motorollar ha. Mana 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 shu bolalar bilan tepa-teng qadam bosib kelyapmiz. Yolg'on gapirma. Ha, mana. Otabek bo'lajak bloger, xudo xolasa. Ha, bizani endi boshlayapmiz. Ay, uyatmasa. Ha, uyatmaymiz. Mana. Yo'q. Sizlar podpисчикlarga like, xudo xolasa bundan qiziqarli videolarga agar yana qayerga borishni xohlasanglar, yozsanglar, xudo xolasa yana sizlar bahona sayohat uyushtiramiz. To'g'rimi? Ha. Mana qayerga xohlaysizlar akalar? Mana qayerda yaxshi joylar bor? Kommentariyaga yozinglar. Kommentariyaga yozinglar, o'sha yoqqa boramiz. Mozina ashiylarni ko'rsatamiz video qilib. Yo'q, zaps qilgan joylab qo'yaman. Dadasini shapkasini kiyib olganga o'xshab qo'shiladi ko'rsingmi? Ha. Qayerga borish kerak? Qayerga? Ha, maydan dacha, mana mashinalar bor. To'g'ri ketaveringki. Mana ba'zan tog' tagidan dachani uyi bor ekan. O, Alisher fikr mulohaza ko'rgan taassurotlar to'g'risida ikki og'iz. Taassurotlar zo'r, maza qildik lekin. Ayniqsa ziplinelarga chiqib, keyin haligi vishkadan irg'isak juda maza qildik. U videosini qo'ydik, Juda mazza bo'ldi. Videosi bor, Ko'rishinglar. Обязательно likelarni bosinglar. Fikringlarni aytinglar, kommentariyda sizlar ham shu yerlarga kelib dam olarmidinglar? Yana kommentariya yozsa, mana qilib boringlar, mana qilinglar desa boramizmi? Albatta, agarda xullas keyingi dam oladigan joyimiz eng ko'p yozilgan kommentariyaga ko'p like bosilgan joyga borilaveradi. Shuning uchun обязательно kommentariyda o'zingizlarning fikringlarni yozib, qayerga borishimizni yozib ketinglar. Likelarni ayamasdan bosinglar. Давай. Otabek. Otabek. Eshitmaydi, Shvars. Ana, ana. Fikrlar. Bugungi taassurotlar. Barcha zo'r, mazza, podkast, hamma yo'q. Keyingi kelaveringlar. Hozir kommentariyaga mana qilib boringlar akalar, vodiyda bunaqa joy bor. Bo'lsa men aytib bunaqa yaxshi joylar bor desa boramizmi? Boramiz. Bormi, boshqasi bormi? Voha tomonlar bormi? Kommentariyaga yozinglar. O'sha yerlarga borib, syomkalar qilib chiroyli kamerada adresi qilamiz. Akalar, like. Faqat like, like. Xohlasa hozir dachaga qarab yo'l oldik. U yerda super ovqat qilamiz. U ovqatni ham boshlari qilinishi, tayyorlanishi jarayonini iloji boricha kanalga qo'yib boramiz. Kuzatib boringlar. Qanaqasiga olgani yaxshi. Qanaqasiga olgani yaxshi. Faqat short qo'ymaysan-a? Mana Baxtiyorjon trendda bo'ldi bugun. Ko'chaga hording? Lekin sakraganimiz videoga ololmadik. G'ayratda bu. G'ayratda bormi? G'ayratda oshnamiz degan videoda kanal joylaymiz. Bu bola yomon bomba bo'lib ketdi. Sen haligi bitta gaplashamiz, pul topadigan ish bor dedi, qaysi edi? Mashina. Mashina. Zo'r. Уже Arishkaga tushuntirdim. O'sha shuni 6 oylik kursga ana qilib qo'ydim men o'sha. Yozilib qo'ydim. Ob-havo aynayapti. Ana qara. Mana bunday olib turib, stopni bosasan-u, bosmasdan dalshi bunday qilib oladigan bo'lsa, qiyshiq bo'lib qoladi video. Boshlanishi kerak. Bosib qo'yib.